shaxsiyimga bir SMS keldi. U SMSga vaqt topolmay o'qimagan ekanman. Bir kun o'tib o'qib qoldim. O'qidim-u, juda bir g'alati hissiyotni his qildim. Menga xuddi buyuk yozuvchilardan biri Chingiz Aytmatovning birinchi muallimidagi Dushen xat yozgandek edi. Qilgan ishlari, bolalarni sevishi, jo'martligi aynan Dushenni eslataverdi menga. Dushendek muallimlar O'zbekistonda bor ekan. Oramizda yashamoqda. Chekka bir qishloqning chekka uyida, chekka maktablarda indamay dars berib kelmoqda. Bilimga qiziqmaydiganlarni o'z fani matematikani sevishga jon kuydirib ishlamoqda ekan. Shu yigit haqida kino ishlasa arziydi. O'qituvchilarga ibrat qilib ko'rsatsa arziydigan zamonamiz qahramoni. Quyida uning menga shunchaki yurakdagi gaplarini yozganini sizga ham tahrirsiz keltiraman. Xuddi kichik qissa o'qigandek bo'lasiz. Qahramonimiz Namangan viloyati Kosonsoy tumanidagi 54-chi maktab matematika fan o'qituvchisi Jamshid Alaboyev. Assalomu alaykum. Postingizni o'qidim. Siz yozganlaringiz davomi sifatida, ya'ni haqiqatda ham maktablarga erkak o'qituvchilar kerak ekan va men ishga bordim. Chunki yuqori sinf o'quvchilari hayiqib turishlari, tartib-intizom uchun ham erkak o'qituvchi kerak ekan. Shuni aytmoqchi edimki, bir qancha ko'pchilik havas qiladigan ishlarni rad qilib, oddiy bir qishloq maktabidagi oddiy o'qituvchilikni tanladim. Bu ishimni hozirgacha juda ko'pchilik tushunmaydi. Ayniqsa, hozirgi maktabdagi kasbdoshlarim. Ko'pchilik jinnining ishini qilibsiz, xato qilibsiz deb ham aytadi. Lekin men unday o'ylamayman. Chunki yillar davomida matematikadan ko'nglimni uzolmadim. Zeriksam, misol masala ishlab o'tirardim. Maktablardagi matematika o'qituvchilari chiqara olmagan savollarga javob topib berish harakatini qilardim. Shunda bildimki, ta'lim sohasi uchun, o'quvchilar uchun nimalarnidir bera olarkanman. Maktabda olimpiadachi edim. Viloyatda faxrli o'rinlarni olardim va respublika, xalqaro olimpiadalar menga armon bo'lib qolgan edi. Bir tomondan armonimni shogirdlarda ro'yobini ko'ray deb o'qituvchi bo'lmoqchi bo'ldim. Maktabga ishga o'taman desam, uydagilarim ham qarshi bo'lishdi va shartta o'z xohishim bilan ishimdan bo'shab, naqd 2 yil hech qayerda ishlamadim. Uydagilarim ham hayron. Ishxonangda biror gap bo'ldimi yo deb. Bu arada juda ko'plab ishlardan takliflar keldi. Avvalgi ishxonamdan ham qayta va qayta so'rashdi. Bundan xursand bo'ldim. Uydagilarim oldida yuzim yorug' bo'ldi, ammo ko'nglim chopmadi. Bo'lmasa maktabni va milliy universitetni qizilga bitirganman. Xullas, o'tgan yili sentyabrdan yangi qurilgan maktabga ishga kirdim. Hammasi yaxshi, xursandman. Afsuslan aytganim yo'q. Faqat bir narsa odamni juda xafa qilar ekan. Ya'ni o'quvchilarda umuman ta'lim olishga ishtiyoq yo'qligi. Hattoki ularning ota-onasida ham xohish yo'q. Maktabimiz joylashgan hudud aholisi shunday fikrda ekan. Aytsam balki ishonmassiz. Sentyabrda o'quvchilar maktabga keldi. O'zimcha bir qancha rejalar tuzganman. Shularga asosan har bir o'quvchidan qiziqishini bilish, kelajakda qaysi kasbni tanlashini bilmoqchi bo'ldim. Hayron bo'lib qoldim. Nahot birontasi men o'qiyman demasa-ya? Aytadigani faqat elektrik bo'laman, pajaqchi bo'laman, akfachi bo'laman, novvoy bo'laman, tikuvchi bo'laman va hokazo. Olimpiadachi tanlayman deb 11-sinflardan pastga qarab 7-sinflargacha qidirdim. Birorta astoydil kasrlarni ishlay oladigani yo'q. Menga yuqori sinflar darsini berishdi. Ana endi ularga kasrni bilmagan holatiga o'zlarini mavzusini tushuntirishni o'ylang. Mavzuni tushungani bilan hisob-kitobni bilmaydi.
Buning sababini bildim. O'quvchilar uyiga borib umuman dars tayyorlamas ekan va buni nazorat qilish ota-onalarning ham xayoliga kelmas ekan. Tekinga to'garak qilaman, darsdan keyin deb bir-bir aytib chiqsam ham kelishmadi. Yolg'on bo'lmasin. Rosa ma'ruzani qilganimdan keyin 2-3tasi keldi. Keyingi darsda ular yo'q. O'rniga boshqasi. Ekup, ekuk kasrlar mavzusini sentyabrdan buyon 30 martadan ko'proq o'tdim shekilli. Yana bir eng qizig'i maktab hududidagi aholida qizlarni oliy ta'limda o'qitish fikri nol emas, minusga o'tib ketgan. Aksiga olib, garchi hozirgi bilim yaxshi bo'lmasa ham, lekin zehn qizlarda o'tkirroq ekan. Ba'zi zehni o'tkir qizlarga siz o'qishingiz kerak deb aytsam, domla bizda qizlarni baribir o'qitishmaydi-da deb yig'lab yuboray deyishadi. Bu borada bir nechta ota-onalar bilan yuzma-yuz suhbatlashib, hattoki ba'zi ota-onalar bilan yaqin mushtlashib ham ketdim. 11-sinf bitiruvchilarni oliy ta'limga jalb qilish bo'yicha bir o'quvchini menga biriktirib qo'yishdi. U onlaynda deb maktabga kelmayotgandi. Surishtirib bilsam, Toshkentda ishda ekan. Chaqirtirdik, keldi. Bilim qo'shtirnoq ichida dahshat. O'qish xayolning bir chetida ham yo'q. Ota-onasi bilan suhbat qilay deb topa olmadim. Onasi bilan telefonda gaplashdim. Dadasi qurilishda ishlar ekan. Erta ishga ketar ekan, kech qaytar ekan, maktabga bir kelib ketishga vaqti yo'q. Axiri dadasi bilan ham telefonda gaplashdim. O'g'lingiz 11-sinfni bitiryapti. Keyin nima qiladi desam, bilmayman. O'zi biladi-da, biz o'ylab ko'rmayapmiz dedi. Hozirgacha maktabda ota-onalar va biz o'qituvchilar o'rtasida bolalarni hech bo'lmaganda qiziqqan kasbi bo'yicha bo'lsa-da, o'qitish bo'yicha mafkuraviy jang etmoqda. Ozgincha o'zgarishlar paydo bo'lmoqda. Maktabimiz faroshlari ham kelib bolasini o'qitish masalasida maslahatlar so'rashyapti. Hozircha darslarim o'zim uchun zerikarli bo'lyapti, chunki o'quvchilar na to'polon qila oladi va na darsda faol bo'lib qatnasha oladi. O'tgan yil ishlamay yurgan paytimda ham qiziqqanim uchun tuman miqyosida 3-4 sinflar uchun olimpiada o'tkazgan edim. Bu yil ham maktabdagi o'quvchilar orasida iqtidorlilarni saralab olay deb tuman miqyosida 3, 4, 5, 6, 7 va 8 sinflar orasida olimpiada o'tkazdim. Maktab uchun nimalarnidir qilish harakatda yuribman. Boshqa yaxshiroq maktab va litseylardan ham ishga takliflar bo'lib turibdi, lekin hozirgi hududdagi o'quvchilarga achinib ketyapman. 10-sinfda yaxshi o'quvchilar bor. Vaqtlaring kam, mavzu bo'yicha ancha orqadasizlar. Darsdan keyin kelinglar to'garakka. Tekinga o'taman desam, domla bizni darsdan keyin maktabga yuborishmaydi, deyishdi. Hatto bir qiz baribir meni o'qitishmaydi, deb yig'lab yubordi. Aka, odamni ko'ngli ezilib ketar ekan. Maktabda hozir meni 3-4 sinflar ham taniydi. Sababi vaqt topsam sinfiga kirib o'qisa yaxshi bo'lishi, prezident maktablari sharoitlari kabilar haqida ko'p gapiraman. Kundaliklariga har xil ularni xursand qiluvchi so'zlarni yozib berib chiqib ketaman. Bir qizcha bor, 3-sinfda o'qiydi. Ismi Vohidajon. Har kuni meni ko'rib qolsa, uzoqdan bo'lsa ham qo'lini silkitib o'tib ketadi. Sababi har ko'rganimda Vohidajon, siz o'qishingiz kerak-a? Yaxshi o'qiyapsizmi deb so'rab qo'yaman. Uni ko'rganimda ko'nglim g'alati bo'lib ketadi. O'zimga ham ibrat olaman. Ertalab ko'rsangiz, sinfdoshlar bilan bir xilda yugurib xursand yurgan bo'ladi. Tushlikdan keyin ko'rsangiz, soat taxminan 16-17 larda abasiga, ya'ni onasiga yordam berayotgan bo'ladi. Maktabda farroshlik qilayotgan bo'ladi. Chelakda suv tashiyotgan, stullarni ko'tarayotgan, lattani yuvayotgan, qilayotgan ishidan jirkanmaydi.
juda beg'ubor. Mana shunaqa gaplar aka, yaxshi niyatda yuribmiz. Qaysidir yili 100% o'quvchilarimizni oliy ta'limga kirishdan umidvor bo'lib harakat qilib turibmiz. Matematika o'qituvchisi bo'lish uchun men tuman moliya bo'limi mudirining birinchi o'rinbosari lavozimidan, tuman hokimligi bosh mutaxassisligidan arizamga asosan voz kechdim. Shuningdek, Respublika ma'naviyat va ma'rifat markazi bosh buxgalterligini, o'qituvchi nashriyoti bosh buxgalterligini, farmatsevtika agentligi direktoriga yordamchi lavozimini, O'zbekiston Milliy universiteti iqtisodiyot fakultetida o'qituvchilikni, Artelning yirik dillerlik firmasiga bosh buxgalterlikni, xalq ta'lim bo'limida bosh buxgalterlikni, tuman g'aznachilikda o'rinbosarlikni, tuman pensiya jamg'armasida nafaqat tayinlash bo'limi boshlig'i lavozimini, tuman arxitektura bo'limida bosh mutaxassislikni, viloyat moliya bosh boshqarmasida bosh mutaxassislikni, viloyat davlat moliyaviy nazorati boshqarmasida inspektorlikni, viloyat hokimligi iqtisodiyot boshqarmasini, Vazirlar Mahkamasi huzuridagi prognozlashtirish institutida tadqiqotchilikni, viloyat xalq ta'lim boshqarmasida iqtisodiyot bo'limi boshlig'i lavozimini, tuman maktabgacha ta'lim bo'limi mudiri o'rinbosarligini va bir nechta firmalar buxgalteriyasini rad etdim. O'zimcha o'yladimki, matematika o'qituvchilikda jamiyatga ko'proq foydam tegadi. Yana bilmadim, balki yaxshi o'qituvchi chiqmas mendan. Yuqorida men rad qilgan lavozimlarda esa istalgan odam ishlay oladi. Hikoya tamom. Muallif. Yuqoridagi yozganlarni o'qib, bunday yigitga hurmat va havasim cheksiz ortdi. Bu bizning pedagogika kasbining faxrlaridan biri. Ustoz degan kasb barcha kasblardan eng yaxshi ekanini hayoti va o'z ishlarida ko'rsatib, isbotlab bergan hamkasbimiz. U bizning qahramonimiz. U bizning dushmanimiz. Isroil Tillaboyev, bloger, o'qituvchi.